Aziz vatandoshlar, dunyo o'zbeklari o'z tili dasturlarini davom ettiradi. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 22 noyabr 2021 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda dushanba kuni yakunlanib, 23 noyabr boshlanadigan Dushanbadan seshanbiga o'tar kechasi biz yana sizning huzuringizga chiqdik. O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotidagi voqea va hodisalardan bir oz chetga chiqib, bugun biz dunyoda eng ko'p gap bo'layotgan Rossiya va Ukraina munosabatlariga nazar tashlaymiz. Demak, bir og'iz Gruziya haqida, chunki xalqaro hayot haqida bo'layotgan voqealarga munosabat bildirishimiz so'rab xatlar juda ko'p kelyapti. O'zbekistonda esa asosan kadrlar siyosatdagi o'zgarishlarga qiziqish juda katta. Lekin bugun dushanba kuni O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotda deyarli kadrlar borasida o'zgarishlar kuzatilmagani bois biz endi ana shu xatlarni, savollarni hisobga olib, demak, xalqaro hayotga bir nazar tashlaymiz. Gruziyada Mikhail Saakashvili, demak, Gori shahridagi harbiy gospitalga ko'chirildi, u ochligini to'xtatdi. Uning ko'chirilishi e'lon qilinganidan keyin Gruziyada 30 ga yaqin muxolifat partiyalar va deputatlar ochlik e'lon qilishgan ekan, ularning hammasi to'xtatdi. Ayniqsa Eleni Xoshtariya ismli jasoratli bir deputatning ahvoli juda qil ustiga borib qolgan edi. Bularning barchasi Mikhail Saakashvilini qamoqdan chiqarish va uni normalniy gospitalga yoki monoprofilli klinikaga o'tkazish haqidagi iltimosnomalar edi. Bu ochliklarning asosiy sababi. Demak, mana shundan keyin mamlakatda bir qadar siyosiy hayot nafasini rostladi. Juda katta bir tupik paydo bo'layotgan edi. Ko'chalarga 100 minglab odamlar chiqib ketdi, avtomobillar yo'llarini to'sib qo'ydi. Mitingchilar esa hukumat va davlat idoralarini o'rab olishgan edi. Demak, Mikhail Saakashvilini Gruziyaning Gori shahridagi harbiy gospitalga o'tganidan keyin konsulium uning bosh miyasida mazgisi, ya'ni aql idroki lat yegani haqidagi dastlabki tashbihlar, tashxislar e'lon qilindi, lekin bugungi ularning xulosasi ancha umidli. Demak, Mikhail Saakashvilini hozircha men kecha umidsiz kayfiyatda aytgan asoratlar hozircha u qadar katta emasligi, u juda katta intensiv terapiya ostida ovqat yeya boshlagani, albatta 50 kun ovqat yemagan odamni birdaniga og'ziga qoshiq tutish mumkin emas, buni o'zini maxsus porsionlari, maxsus nimalari bo'ladi, doktorlar ishtirokida demak ovqat yeyishni boshlabdi. Hozircha Gruziyada bir qadar siyosiy hayot yengil tin olgan. Albatta uni Amerika Kongressiga maktubi e'lon qilindi, lekin biz bu maktublarga ko'p e'tibor qilmaymiz, chunki Amerika bugun o'zini prezidenti va o'z muammolari bilan band. Amerika prezidenti Jo Bayden prezidentlikni Kamala Harris xonimga, vitse-prezidentga topshirib 51 daqiqa operatsiyada stolida yotdi, 51 minut. Demak, Amerika Qo'shma Shtatlarini tarixda birinchi marta ayol kishi boshqardi. Keyin u xuddi Yeltsin yuragini operatsiya qilganda Chernomir Dinya Rossiya prezidentligini bergani va o'ziga kelgan zahoti ruchka talab qilib farmon bilan o'z vakolatini qayta tiklagani kabi, Jo Bayden ham ana shu 51 daqiqalik operatsiyadan keyin o'ziga kela solib Kamala Harrisga bergan vakolatlarini qaytarib oldi. Bir so'z bilan aytganda 79 yoshga kirgan Amerika prezidenti o'zi bilan o'zi ovora. U normal bir nutq aytish imkoniga ega emas. Samolyot pilla poyalariga 15-20 ta zinapoyadan chiqaman deb 3 marta yiqilib tushgan. Sog'lig'i hamin qadar, o'zini xotinini opasini ismi bilan yoki opasini xotini ismi bilan chaqiradigan haligi eshushi joyida bo'lmagan bir odam Amerikani boshqarar ekan, demak, u yerdan qandaydir najot kutish Mikhail Saakashvili uchun bu ortiqcha umid
umid qilish. Antony Blinken tashqi departament vakili ancha va boshqa nimalar ancha yaxshi, lekin ular ham baribir Mikhail Saakashvili masalasida hozir bular nidanik Amerikani o'z muammolari bor. Demak, aziz do'stlar, Gruziyada mana shunaqangi ahvol. Belarusiyaga qisqagina ta'rif berib o'taman. Belarusiya prezidenti, demak, qochqinlardan foydalanib Polsha chegaralariga yo'llab butun Yevropa ittifoqiga urush ochgani haqida men teledasturlar qilgan edim. U 2 marta Merkel u bilan gaplashishga majbur bo'ldi. Lukashenko bundan juda qanoatlanib, keyin o'zini butun Yevropa ittifoqi tan olishini taroziga qo'ydi. Demak, bularning hammasi uning yuzini yanada ochib berdi va bugun Yevropa ittifoqi chegaralari va boshqa tahlikalar ham ortda qola boshladi. Bularning hammasi orqangi planga o'tib, birinchi planga Rossiya Vladimir Putinning Ukrainaga urush qilish xavfi eng yuqori darajaga ko'tarilgani haqida bir noxush xabarlar. Ana shularni biz bugungi nimamizda sharhlashga harakat qilamiz. Demak, nima gap? Nima gap Rossiya? Nima uchun Putin, demak, Ukrainaga urush qilmoqchi? Bu bizni fikrimizmi yoki bu kimning fikri bu? Putin Ukrainaga urush qiladi. Mana men bitta teledasturga chiqish uchun mana 3 ta konspekt, 1 bet, mana 2 bet, mana 3 bet konspekt qildim. Demak, vaziyat juda jiddiy. Bugungi kunda Amerika Qo'shma Shtatlarining razvedkasi, bu razvedka ma'lumotlari Sputnik nimalaridan va juda jiddiy manbalardan olinadi. Amerika razvedkasi bu dunyodagi o'sha Isroilni Massad razvedkasi birinchi o'rinni olsa, demak, Amerika razvedkasi ham ana shunday nufuzli o'rinlarga ega, u juda qudratli va uning axborotlari 99-98%, agar 100% bo'lmasa, aniq, tiniq fakt va dalillarga asoslanadi. Demak, Amerika razvedkasi Vladimir Putin Ukrainani bosib olishga tayyor degan xulosaga keldi. Tayyorgarlik ko'ryapti emas, tayyor. Bugun Ukrainani Rossiyaning 100 ming askarlari o'rab turibdi. Bu Amerika razvedkasini butun dunyo matbuotiga bergan, dunyoning eng nufuzli matbuotda e'lon qilgan asosiy xabarlarining leymativini tashkil etadi. Bugun Kaknikagda butun dunyoda nomer 1 masala Amerika razvedkasining va Bloomberg degan mana shunaqangi shovshuvli maqolalar manbai bo'lgan Bloomberg nashrining Amerika razvedkasi va Bloomberg nashri bugun Amerika razvedkasi fikrlarini tasdiqlab Ukrainani Rossiya qaysi front bo'ylab, qaysi tochkalariga qachon hujum qilishi haqidagi kartasini e'lon qildi. Bu, demak, juda katta gap. Shuning uchun dunyoda nomer 1 shovshuv mana shu Amerika razvedkasi va Bloomberg nashrining e'lon qilgan kartasi, ya'ni karta, demak, qayerdan hujum bo'ladi, qayoqqa hujum bo'ladi, qancha haligi nimalar bilan tanklar, armiyalar qanchadan, bularning hammasini bugun Bloomberg e'lon qildi. Demak, kecha Amerika razvedkasi e'lon qilganida men efirga chiqmoqchi edim. Yana biroz kutaychi dedim, mana bugun Bloomberg'da kartani, ya'ni urush chizilgan nimalarni, Ukrainaga Rossiya hujum qilish chiziqlaridan iborat kartasini e'lon qildi. Demak, 100 ming soldat Ukraina chegaralarini atrofiga keltirildi. Birinchi tankovaya armiya. Bu udarnaya tankovaya armiya Rossiya deyiladi rus tilida. Bu juda puxta, bu hamma nimalar bilan jihozlangan, dunyoning eng yangi texnikalar bilan jihozlangan pervaya tankovaya armiya bilan 4
gvardeyskaya tankovaya diviziya. Bu 4-chi gvardiya tank diviziyasi. Bu o'zimizning tilda Qashqadaryocha Kantemirovskaya diviziya deyiladi. Rossiyada yo butun dunyoda 4-ya gvardeyskaya tankovaya demay, prosta Kantemirovskaya diviziya desa hamma tushunadi. Demak, mana shu eng asl jangchilardan iborat va eng zamonaviy texnikalar bilan jihozlangan tank diviziyalari 2-ta. Первая танковая армия, 4-я гвардейская танковая дивизия, буларның барчасы бүген Россия атрофыга жайлаштырылды. Бу жуда вахималы бір нәрса. Демак, эң нуфузлы танк дивизиясы рахбарлары, танклар, унга орнатылган эң соңгы автоматлар, Ali uzoqdan otadigan va ro'paradagi tankni majaqlaydigan birani tankli ali qurollar, bespilotniklar tanklarni himoya qilib tepadan uchib hujumchisi yo'q, lotchi ko'rinmaydigan bespilotniklar, javelini degan bir yangi haligisi chiqqan Bularning barchasi juda katta tajribali, juda katta haligi bilan Ukraina maydonlarini, chegaralarini, hududlarini o'rab turibdi. Demak, birinchi bo'lib urushni Rossiya Kharkov birinchi yo'nalishi, Kharkov ikkinchi yo'nalishi, DNR, LNR, Donetsk va nimalardan kirib bormoqchi. Qirimdan kirib bormoqchi va 4-chisi Kiyevga prямой tanklar diviziyalarini yo'nalishlari ko'rsatilgan kartada e'lon qilingan. Odessa orqali yana bir yo'nalish, Odessadan Mariupoldan yana bir tanka nimasi va samolyotlar hujumi. Mana sizga o'sha arigi kartada mana shunday yo'nalishlar ko'rsatilgan. Demak, atrofda mana shunday voqealar boshlangan zahoti Belarusiya armiyasi ham Ukrainaga qarshi hujum qilish operatsiyasiga kiritilgan. Bilasiz, yaqinda Belarusiya prezidenti Rossiya prezidenti bilan ittifoqdosh respublikalar bir bo'lish haqida qaror qabul qildi. Hozircha ular armiyalarini birlashtirishdi. Armiyalari bir bo'ldi. Bugun Belarusiya armiyasi Rossiya armiyasi rahbarligida faoliyat olib boradi. Demak, Ukrainaga mana shu Belarusiyadan ham bostirib kirish rejalangan. Endi biz mana shunday bir holatda nima uchun Putin bugun mana shunday ochiq-oydin oldingi safar 3-4 oy tanklar ochiq oshkor yaqinlashgan edi Ukraina chegarasiga, bilasiz, ochiq oshkor butun dunyo ko'rib turgan edi va buni asosiy maqsadi Putin Biden bilan yoki Biden Putin bilan murosaga borish kerak edi o'sha payt, Putin bunga erishdi. Lekin hozir hamma narsa yoshirincha qilinyapti. Demak, oldin qo'rqitish kerak bo'lsa, dunyo hamjamiyatini o'zi bilan hisoblashga majbur qilish kerak bo'lsa, lekin bu safar yashirincha biz aytgan hamma joylarda qurol-yarog'lar kechasi bilan yo'l yurib, kunduzi tinch o'tirib, mana shunday chegaralar o'rab olindi. Bu degani, demak, albatta urush bo'ladi degani. Ana shunday bir paytda men qaysi bahonalar, birov o'zidan o'zi birov bilan urushmaydi, bilasiz. Qanday asoslar bo'ldi Putin mana shunday bir paytda 2021 yilning noyabr oylariga kelib Ukraina atrofini tamomila 100 ming askar, tanklar, samolyotlar bilan o'rab olishga nima asos bo'ldi? Nimaga u bunga majbur bo'ldi? Nima uchun u urush ochmoqchi? Birinchidan slabaya protivostoyaniye Zapada dedi. Zapad, ya'ni G'arb mana shunaqangi urushqoq davlatlarga juda kuchsiz qarshilik ko'rsatyapti. Buni Putin yaxshi bilib oldi.
u 2008-yil Gruziyaga urush ochganida ham, 2014-yil Qrimni bosib olganida, Donbasslarni bo'lg'unchi respublikalar safiga olib kirib, Ukrainani parchalaganida ham G'arb azabochinni, mi ochin azabochini, Vladimir Vladimirovich tak nilzya deyishdan nariga o'tmadi. Biz juda qayg'udamiz, biz juda tashvishdamiz, biz juda taassufdamiz deyishdan nariga o'tmadi. Ana shu narsa Putin demak, dunyo men bilan baribir hech narsa qila olmaydi deb mana shu urush planlarini tuzgan. Bu birinchidan. Men aytdim boya, Amerika jiddiy qarshilik qila olmaydi, uni prezidentini sog'lig'i masalasi yo'q. 79 yoshli prezident hatto gapini gapirib bera olmaydi. Stari bespomoshni deb uni butun mazax qilishyapti. Demak, davlat rahbari mana shunday ojiz va notavon bo'lib turganda, ikkinchi bir davlat urush qilaman desa, yanada ko'proq umidi paydo bo'ladi, chunki unga asosiy qarshilik qiladigan Amerikadagi qudratli davlatning rahbari stari va bespomoshni, keksa va yordamga muhtoj, o'zi birovga hali gapirishga narayib qo'ying, birovni tartibga chaqirib urushma deyishmas, o'zi nimaga madadga muhtoj, yordamga muhtoj. Данный момент Байрон, Байден mana shunaqangi ojiz va notavon bir holga tushgani 79 yoshdagi AQSh prezidenti samolyot pillapoyalaridan chiqayotganda bir marta emas 3 marta yumalab tushgani yodingizdami? Demak, ikkinchidan Rossiyada chiquvchi Meduza nashri bugun Vladimir Putinning xalq orasidagi nufuzi 20% ekanligini oshkor qilib chiqdi. Demak, ikkinchi sabab, birinchi sabab G'arb Yevropa ittifoqini qarshiligi zaif. Kimdir urush ochsa, hammasi birdaniga qarshilik qila olmaydi, azabochini bildirishdan nariga o'ta olmasligi Putinni urush ochishga aktiv, faol olib kelgan bo'lsa, ikkinchi sabab bu, demak, Putinning obro' e'tibori Rossiyada ham dunyodagi tamomla tushib ketdi. 20%ni palam 20% xalq Putinga ishonar ekan. Qrimni yoki boringki Qrimni bosib olganida Vladimir Putinni xuddi o'sha payt ham 2014-yilda ham obro'yi bir qadar tushib ketgan edi. Qrimni bosib olganida kutilmaganda 86%ga ko'tarilib, Putin rus yerlarini birlashtiruvchi sarkarda sifatida rus xalqining mehru muhabbatiga sazovor bo'ldi. U 86%ga chiqdi 2014-yil. Ukrainani ertaga bosib olsa, bugun 20% 90%ga ko'tarilishi aniq. Chunki bu slavyan xalqi Belarusiya, Ukraina, Rossiya, Ukrainani Rossiyaga qo'shib olsa, G'arb, dunyo, Yevropa ittifoqi hech narsa qila olmasa, bu Putinni bugun 20%ga chiqqan obro' e'tiborini 90%ga olib chiqadi. Kamida, agar 100%ga olib chiqmasa. Demak, eslarizda bo'lsa, Chechenistonda ham urush qilib Putin hokimiyatini mustahkamlagan edi. Gruziyani ham 2008-yilda urush qilib Rossiya xalqining mehru muhabbatiga sazovor bo'ldi va Suriyada ham Bashar Asadni himoya qilib, bugun butun dunyodagi suriyaliklar va Suriya tarafdori bo'lgan yer yuzidagi barcha mazlum xalqlarni kumiriga aylangan Putin, bilasiz. Demak, mana shulardan kelib chiqib, u o'zini avtoritetini, nufuzini oshirmoqchi. Birinchi, demak, unga qarshilik qiluvchi davlatlar nihoyatda zaif munosabatda bo'lganligi, ikkinchi, demak, uning xalq ichida Rossiyada nufuzi 20%ga juda pastga tushib ketgani urush boshlashiga asosiy sabab. Ikkinchi, uchinchi bu mani xulosalarim. Yaqinda Surkov, bu Vladimir Putinning ideologiya bo'yicha o'ng qo'li edi, keyin sal oralarida bir gap o'tib, sal iste'foga chiqarilgan, lekin Surkov baribir oliy rahbariyatga aloqador va u o'zini yaqinda Rossiyaning eng nufuzli gazetalarining birida maqola e'lon qildi. Bu maqolaning asosiy mazmuni sahraneniya avtoritarizma
ya'ni avtoritar boshqaruvni saqlab qolsakkina biz Rossiyani saqlab qolamiz degan bir g'oya bor. Hop, va yana yozadiki, bugun bizni tanqid qiluvchilar, bugun Putinni urush siyosatini yoqlamaydiganlar erta bir kun bugungi kunlarimizga baho berganida Putin juda to'g'ri qilgan edi deydi deb butun odamlarda fikri zikrini bugun Rossiya avtoritar tuzumni saqlab qoladi va saqlab qolishi uchun albatta urush qilish kerak Ukrainaga. Bu tarixan to'g'ri qaror bo'ladi deb butun xalqni, ommasini o'ziga ishontirishga harakat qiladi. Surkovni bu maqolasi albatta Vladimir Putinga juda yoqadi. Demak, urush bo'lmasa bugun Rossiya hokimiyati yo'qlikka mahkum. Biz uni saqlab qolishimiz kerak degan gaplar chiziq qizil nima bo'lib o'tadi, leymotiv bo'lib asosiy mazmuni mana shundan iborat. Bugun hokimiyatda vakuum xalqi orasida. Buni faqat urush bilan, Ukrainani yoki boshqa joylarni o'zimizga qo'shib olish bilan bu vakuum holatdan chiqib ketishimiz mumkin degan xuddi Gitlerni Gibbels degan ideologiya aligisi kabi dahshatli maqolalar. Bu Surkovni maqolasini jiddiy o'qib chiqishlaringiz yoki Rossiya matbuotidan uni mazmunini o'qib berishyapti. Haligi qilishlaringiz kerak. Demak, Putinning faoliyati shu bugungacha olib kelgan va bugungi urushga tayyorgarlik ko'rayotgan faoliyati men aytgan gaplarni isbotlaydi deb Surkov iqtibos keltiradi. Demak, uchinchi bu urush bo'lishini endi nimani Putinning ideologiya xodimlari tarixiy haqiqat bu urush bo'lishi va Rossiya g'olib chiqadi va bu to'g'ri bo'ladi. Erta bir kun bugungi kunlarga baho berganda bu to'g'ri bo'lganligini hali butun dunyo tan oladi deb, demak, ideologiya tarafdan ham uni isbotlab beryapti. Endi yana to'rtinchidan nima uchun urush qilish kerak Putin? Qrimni bosib oldi. Lekin boshiga bir dunyo g'alva orttirdi Putin. Bilasiz, Qrimda ichimlik suvi yo'q. Suv yo'q, Shur dengizi suvi bilan hech narsa bo'lmaydi. Qishloq xo'jaligi o'lgan, kanalizatsiyalar, artizian nimalar hammasini faoliyati 3-4 oydan keyin to'xtab qoladigan, agrar nima siyosat tamomila yemirilgan, inqirozga yuz tutgan bu bir bosh og'riq bo'ldi Qrim. Eng muhimi ichimlik suvi yo'q. Ana shunday bir paytda urush bo'lmasa u Qrimni hech qachon bo'g'a olmaydi. Eng asosiy sabablardan biri ham Qrimga suv chiqarish. Suv qayerdan keladi? Donbas daryolaridan. Ukraina bugun Donbasni bo'g'ib qo'ydi. Qrimga umuman suv o'tkazmay qo'ydi. Donbas daryolarini urush bo'lsa, ular daryolari Qrimga demak yana suv bera boshlaydi. Demak, Dnepr daryosi, Donbas emas, Dnepr daryosini demak suvini Qrimga oqsagina Qrim gullab yashnaydi. Mana shunday bir og'ir vaziyatda demak yana davom etamiz. Demak, men urush bo'ladigan asoslar haqida gapirayotgan edim. Demak, nimani Qrimda o'sha kanalni ochmoqchi urush qilib. Bu Severo-Krimskiy kanal deyiladi. Shimoliy Qrim kanalini ochish kerak. Suvlarini Qrimga bursagina Qrim va Dnepr daryosini suvlarini Qrimga yuzlantirsagina Qrim gullab yashnab yashnashi mumkin. Bo'lmasa dengizning sho'r suvlari bilan hech narsa qilib bo'lmaydi. Demak, Donbas masalasi bu yerda yana urush uchun asosiy sabab. Nima uchun Putin urush qilmoqchi? Donbas, bilasiz, bu Ukrainaga bo'ysunmaydi, Rossiya uni qo'llab turadi. Na onasi, na otasi bor, onangga bor, otangga bor bir joy bo'lib qoldi. Asobiy status bermadi. Maxsus status bergin
dedi. Bu nima degani? Butun oziq-ovqat, suv, elektr energiyasi oyliklarini sen berasan, lekin Donbas Kremlga bo'ysunadi. Ana shunaqa asobiy avtonom respublika qilasan. Buni qaysi davlat qiladi? Masalan, bir oilangizda bir begonani olib kelib yoki bir farzandingizni sizdan chiqara oladida, uni ongini zaharlab, sen otangga bormaysan, uni faqat nima qilib tur, ber, ber deb tur. Lekin sen menga bo'ysunasan. U seni pulingni beradi, suvingni beradi, to'shagingni istadi, issiqligingni beradi, ko'miringni beradi-da, ovqatingni beradi. Lekin sen baribir menga quloq solasan. Men aytgan paytda uni vavillab asabini buzib, tishla degan joyimdan dummasidan gohida qo'lidan tishlab turasan desa kimga yoqadi? Men Qashqadaryocha tushuntiryapman, mana shu Donbassni mana shunday asobiy status bergin degani, butun buni o'zingniki qilib ol, ta'minla aholisini, pensiyasini ber, oyligini ber, ish sharoitlari yarat, infrastrukturalarini tikla, lekin menga bo'ysunadigan haligi qilib status berasan, avtonomiya berasan deb. Kim buni qiladi? Shuni qim qildirmoqchi edi, bo'lmadi. Urushni ochishiga yana bir sabablarni aytayapman sizga. Donbas masalasi. Yana navbatdagi nimasi, niyati, xo'p, urush qilib u Kiyevni bosib ola olmas, butun dunyo qarshilik qilar, lekin asosiy maqsadi mana Zelenskiyni yo'q qilish va o'ziga bo'yinsunadigan bir rahbarni olib kelib nimaga qo'yish, hokimiyatga qo'yish. Masalan, buni bir nimasi bor edi Ukrainada. O'ziga yaqin odamlar hammasi uy qamoqida, bugun buni aytgani bo'lmay qoldi. Shu uchun bu, demak, Ukraina rahbariyatini hech bo'lmasa almashtirish, o'ziga xayrixoh, Rossiyaga xayrixoh birorta odamga. Demak, aytishim kerak, Buyuk Britaniya hozirdan 600 ta spetsnazini yubormoqchi, agar urush boshlanib qolsa, po-moyim ular allaqachon kelgan. Demak, bosh vazir Boris Jonson juda qattiq himoya qilyapti Ukrainani, bu Yevropa ittifoqi va Amerika Qo'shma Shtatlaridan farqli o'laroq Buyuk Britaniya bilan ham urushga kirishadi. Putin agar Ukrainaga urush ochsa, 600 ta spetsnaz allaqachon po-moyim Ukrainaga bordi yoki endi keladi. U buni ochiq-ochiq e'lon qildi va Rossiya, demak, nafaqat Ukraina bilan, Buyuk Britaniya bilan ham urushga kirishi kerak. Hali Yevropa ittifoqi turibdi navbatda. Yana urushni asosiy sababi, men sabablarini gapiryapman, yaqinda Amerika Qo'shma Shtatlari Senati va Kongressida u yerda ikkitagina partiya bor. Demokratlar va mana bu nimani partiyasi, Trampni partiyasi. Ana shu ikkita partiyani vakillari bu yerga 24 yildan keyin Vladimir Putinni xuddi Lukashenkoga o'xshab rasmiy prezident deb tan olmaslik haqida rezolyutsiya kiritishdi. Bu juda katta minus bo'ladi. 24 yildan keyin Putinni hech qaysi dunyo tan olmaslik haqida Amerika rezolyutsiya kiritdi. Uni albatta qabul qilishmoqchi. Bu ham Putinni asabini ancha haliga qildi. Demak, yana navbatdagi sabab Biden Putin bilan endi uchrashmayman. Tamom, befoyda deb uni butun Kremlning takliflarini qabul qilmayapti va uni ustiga mana bu yerda ikkita partiyaning vakillari Vladimir Putinni 24 yildan keyin, demak 21 bo'lsa 22, 23 va 24. 3 yildan keyin tamom, o'zini qayta saylasa ham dunyo tan olmaydi deb turibdi. Dunyo tan olmasa, demak bu juda yomon bo'ladi. Men buni aytsam yana 1 soat vaqt kerak. Tan olmasa, ular shunga qarab ish qiladi. Bu juda yarashmaydi davlat rahbariga. Demak, bular hammasi Putinni dunyoni o'zi bilan hisoblashga majbur qilishga majbur qilyapti. Mana endi mana shuning uchun 100 mingdan ziyod armiyasi, tanklar va artilleriya bilan, samolyotlar bilan Ukrainani o'rab oldi.
Demek Lavrov, bilasiz, Rossiya tashqi ishlar vaziri yaqinda kelishgan holda o'zini g'arb davlatlari tashqi siyosat mahkamalari bilan qilgan yozishmalarini e'lon qilishdi. Yo Ukrainani berasizlar menga, yo men sizlarni yana sharmanda qilaman deb atay qilingan narsa bu siyosat maydonidagi shantajli bir yo'li bu. Va Baydenni Putin bilan uchrashmaslikka qaror qilgani ham Putinni yana jiddiy bir urush sari qadam qo'yishga sabab bo'ldi. Va men hali bu yerda bilmagan, men hozir aytayotgandan tashqari yana sabablar bo'lish kerak. Chunki davlat rahbarlarini o'zini siru asrorlari bo'ladi. Uni atrofidagilar biladi. Men bilmagan yana boshqa sabablar bo'lish kerak. Bu masalan Vladimir Putin butun dunyo hozir gapiryapti. O'zidan o'zi hech qachon Ukrainaga hujum qilish rejalarini tuzmaydi. Bu reja davlat g'aznasiga, byudjetiga qancha qimmat tushishini yaxshi bilasiz. Urush hech qachon oqlanmagan, urush hech qachon nima qo'llab-quvvatlanmagan. Bu butun dunyodan o'zini ihoda qilish va yana boshqa asoratlari biz hali unga qaytamiz. Bor narsa, bu juda yomon narsa. Lekin Putinni boshqa iloji qolmagan shekilda. Demak, yaqinda Ukraina razvedkasining rahbari Kirill Budanov CBS telekanaliga chiqib, ana shu men aytgan gaplarini, Amerika razvedkasi fikrlarini va bu fikrlar ularda qanday nima uyg'otganlari haqida bayonot berdi, efirga chiqdi Kirill Budanov. Buni siz nimadan yozib bemalol nutqini eshitishingiz, nimalarni o'qishingiz mumkin. Demak, Ukraina razvedkasining boshlig'i Kirill Budanov CBS telekanalida va New York Times nima gazetalarida mana shu bo'yicha o'z munosabatlarini demak bildirdi. Demak, juda jiddiy men aytayotgan gaplar. Xo'p, endi mana shularni men aytdim. Va endi nima uchun bu dunyoda bugun kecha kunduzda eng nomer 1 maqola Amerika razvedkasi Rossiya Ukrainaga urush ochadi yaqinda mana 1-2 oy ichida deyapti. Kimlardir 1-2 kunning ichida, kimlardir 1-2 oyda deyapti. Bugun esa Bloomberg nashri Rossiyaga Rossiyani Belarusiya orqali, Belarusiya tarafdan va boshqa taraflardan urushish strelkalari chizilgan kartasini e'lon qildi. Endi bu portlatib yubordi butun dunyo axborot maydonini. Bu endi urush bo'lishi haqida odamlarning fikri. Lekin meni fikrim baribir urushgacha bormaydi. Bu meni fikrim. Balkim borar, erta urush bo'lsa aytmang yana. Smat Xushov nega sen bizni aldading deb. Bu meni fikrim. Men mana urush bo'lishi asoslarini gapirdim. Mana ikki bet shpargalka. Mana shpargalka degani gazeta, jurnal, televideniyalarni ko'rib o'zim uchun qilgan qaydlar. Sizga Qashqadaryo ocha tushuntirib beraman deb o'zim yozgan mana pochirkim bilan o'zimni bir tinga qimmat mana pochirkim bor. Tushunmaydi biroq o'zimdan boshqa. Ana shu pochirkim bilan yozgan qaydlarim. Bular urush bo'lish haqida. Endi men o'zim nima fikring, seni fikring qanaqa? Ismat Xushov, sen nima deb o'ylaysan? Deb so'rasangiz, men urush bo'lmasligi kerak. Urush bo'lmaydi. Putin jur'at eta olmaydi. Putinda bu jasorat yo'q demoqchiman. Nima uchun? Birinchidan urush bo'lsa, yaqinginada sertifikatsiya qilingan Severniy patok nomer 2 ni sertifikati bekor qilinadi. Bu Putinni Yevropaga
olib chiqadigan ham o'zini ham iqtisodini ham obro' e'tiborini Yevropa unga patqot qiladigan juda katta bu loyiha bu milliard dollarlik loyiha bir nechta davlatlardan yer osti dengiz osti joylardan o'tib qurilgan Severniy potok 2 loyihasini sertifikat ya'ni rasman tan olinishi butun dunyo tarafidan va ishga tushishini bekor qiladi bu xatti harakat bilan. Bir, bu juda katta o'dar bo'ladi iqtisodiy. Albatta u urushda men o'sha joylardagi rus tilli odamlarni himoya qilyapman deb har bir urush ochgan odam o'sha joydagi o'zimni millatimni himoya qilyapman deb bahona qiladi. Mana Armaniston nima Ozarbayjon urushda ham shu o'zimizda Ozarbayjon yerlarini o'zimiz nima qilmoqchimiz deb u yoq yerni Qorabog'ni ulamaniki dedi, bulamaniki dedi. Mana yana yaqinda urush o'choqlari yoqyapti. Ular bir-biriga qarshi mana shunaqangi nimalar bor bu yerda. Demak endi nima uchun urush bo'lmaydi degan fikrga mening fikrim. Butun dunyo bildi mana. Bloomberg kartani ham e'lon qildi. Karta hatto qayerdan soat nechida qachon urush bo'lishini. A urushni nimasi haligi qudratli? Urushni qudratli tomoni venezapniligi. Urush kutilmaganda boshlansa g'alaba garovi bo'ladi. G'alaba bo'ladi kutilmaganda. Putinning bir gapi bor. Agar urushish aniq bo'lsa birinchi bo'lib udar qilsang esankiratib qo'yasan dedi. Ana shundan kelib chiqib Venizapnis bu ancha katta muvaffaqiyatga erishdi. A buni Venizapniligi qolmadi. Buni butun Amerika razvedkasi mana butun ko'rib bizga oshkor qildi. Butun dunyo hozir shuni gapiryapti. Nimasi Bloomberg esa kartani e'lon qildi. Urushda haligisi qolmadi qizi. Endi bular hamma tayyorgarlik ko'ryapti. Venizapnis yo'q. Gitler ham urushdi. Nimada boshlagan? Tong payti boshlagan. Qattan bilasan-deng, bir she'r bor edi yoshligimda. Men yodlagan, siz ham yodlagandirsiz. 22-iyun ayni sahar chog'ida tun uyqusi kezarkan ulkaning har yog'ida shunda fashist qo'zg'onlar hujum boshladi birdan bir balolar yog'ildi yerga nima yo'q qirdan degan bir aliglar bor. Men shundan bilaman tong sahar turun ichilada urush ochgan Gitler muttaham Esterga qarshi hamma uxlayotganda Venizapnis degan shu. Bu yerda Venizapnis qoldi men. Putin Vladimir Vladimirovich. Demak, meni fikrimcha urush bo'lmasligi kerak. Demak, birinchi Severniy potok 2 ni sertifikatsiyasini bekor qilish o'lim bilan teng Putin uchun bu iqtisodiy juda katta zarba. Uni o'zidan o'zi bu ishni qilmaydi. Ikkinchisi, demak, Venizapnis yo'qotildi mana. Butun dunyo bilib turibdi buni urushga kirishini. Razgovori snizhayet veroyatnost naprezheniya degan gap bor. Mana bu urush bo'lyapti, erta bo'lar ekan, indin bo'lar ekan degan gap so'zlar urush bo'lish xavfini veryapmiz, ya'ni bo'lishi mumkinligini tushiradi ancha. Asossizlantiradi. Demak, asosan aviatsiyaga tayanmoqchi Putin urushda aviatsiyalar bomba tashlab tanklar hujum qilar ekan Javelin degan juda yangi nimalar chiqqan hozir bilasiz. Ular haligi bo'ladi Bayraktar degan Turkiya yetkazib beryapti. Rossiyada yo'q bayroqdorlar, ularda Javelin bor. Juda katta zamonaviy urush bo'lishga tayyorgarlik ko'rishyapti, lekin bular bo'lmasligi kerak. Nima uchun? Agar Gruziyada 4-5 samolyoti portlatilgan bo'lsa, Rossiyaning 5 kunlik urushda, a Ukrainada 30 ta 40 ta samolyot yo'q qilinadi. Juda katta urush bo'lish kerak. Demak, keyin Belarusiyadan qo'shinlar kirib kelsa, Ukrainada partizan urushi ham avj olishi mumkin. Urush paytida Ukraina va Belaruslar partizanlarini qilgan jasoratlari haqida ko'p kitoblar o'qiganmiz, ko'p kinolar ko'rganmiz. Ukraina xalqi
partizanlikni juda qotiradi Belarusiya ham. Bu ularga yaxshilikni olib kelmaydi mana urush qiladigan davlatlar uchun. Demak, Britaniyadan kelayotgan spetsnaz 600 ta kishi, bespilotnik va bayroqdorlar haqida gapirdim. Demak, urush juda katta qamrov olishi. Bu hech kimga kerak emas bugungi kunda. Uchun mening fikrlarimcha bu urushlar bo'lmaydi. Agar urush bo'lgan taqdirda juda katta paket sanksiyalar, bombardirovka sanksiyalari bombada yog'iladi deyapti Rossiyaga. Demak, Severniy patrok 2 dan Germaniya birdaniga boshlaydi. Sertifikatini yo'q qilamiz deb. Xo'p, keyin bular Kashilki Putina, Putinni kormonlari, ya'ni uni atrofidagi juda katta puldor kishilarni ro'yxati bor. Ularni birdaniga bular zamarojd qiladi. Bularda hamma boyligi g'arbda, villalari, yaxtalari, uylari, dachalari, qizlari, o'ynashlari va yana boshqa kotibalari haligi sobiq juda ko'p pul bilan bog'liq hamma narsalari xorijda bo'ladi. Kerakmi shularga shu hamma narsasidan birdaniga qurib qolish? Yo'q kanishna. U uchun men urush bo'lmaydi degan fikrimni isbotlab beryapman. Kashilki Putina sajalay deb yozib qo'yibman. Albatta ular hech qachon o'z boyliklaridan ajralishni istashmaydi. Endi men kongressga kiritilgan ikki partiya nomzodlari tarafidan kiritilgan loyihani aytib o'tirmayman, boya aytdim, demak 24 yildan keyin Putinni ular umuman tan olmoqchi emas. Demak yana bir narsa bor bu yerda. Bu Putin Xitoyga ishonishi mumkin deb o'ylaydi ko'plar. Yo'q. Xitoy o'zi muammolari bilan o'zi ovora. Demak, Xitoyda Tayvandan nazoratni yo'qotmoqchi emas Xitoy. Mana butun dunyo hozir Xitoyda ayblaydi, Tayvanni qo'yib yubordi. Xuddi Rossiya Qrim va Donbassni qanday ushlab turgan bo'lsa, Xitoy Tayvanni ana shunday ushlab turibdi. Demak, ularning muammosi o'ziga yetadi. Ularni xuddi Rossiya Donbass va Qrimni ushlab Ukraina rahbariyatini qo'rquvda, arqonda ushlab turgani kabi Xitoyda ham o'z mana shunaqangi nimasi bor. Dunyo keyin Xitoyga Tayvan masalasida o'z e'tirozlarini bildirishi mumkin. Demak, mana sizga 3 sahifalik nimam tugadi, mana aliglarim. Demak, shpargalka deydi buni. Demak, mana shu xabar nima uchun men bugun bu xabarni sharhladim. Dunyo, butun dunyo nomer bir masala qilib AQSh razvedkasi Putinni Ukrainaga urush ochish haqida axborot bergandan keyin mana bugun bir necha soatlar oldin demak ikkinchi bo'lib mana bu nima e'lon qilindi. Karta e'lon qilindi. Bloomberg nashri Rossiya qo'shinlari Belarusiyaga urush e'lon qilish kartasini oshkor qildi. Demak, urushni sekretligi yo'qotildi. Yo'q. Demak, urush bo'lmasi kerak. Aziz vatandoshlar, demak, mana shunday bir haligilar bilan siyosatdan endi shiriyatga o'tib xayrlashamiz. Mizonlar uchmoqda havo billurdan yana hislarimga kel deb yolvordim xazonlar to'kildi men ham qalbimdan badbin o'ylarimni quvlab yubordim ajoyib fasl bu uychan barkamol qizday mayuskina turadi kuylab men kuzni sevaman kezarkan xushhol oltin O'zbekiston tuprog'i bo'ylab bo'g'zimga hislarim tiqilar yana yig'lagim keladi bilmayman nechun kuylagim keladi tunlar jimgina gulgun shafaqlarning sog'lig'i uchun kumushrang yo'llarda ot surib yursam shimirsam shabnamdan kuylasam sarmast so'ngsiz vodiylarga termulib tursam
biparvo ohuda qo'zg'asam havas. Ammo oqshomlar men kessamda bidor ohular qo'ynimga kirsada qizdek mening xayolimni eltadi takror million iyatlarga sochilgan o'zbek. Aman bo'ling.